Yo'qol. Jodugar, yalmog'iz. Senimi hali qizlarimni qiynaydigan? Bilmasang, bilib qo'y. Ular meni qizlarim, tushundingmi? Nima? Ularni mana men tuqqanman. Qizlarimga baqirma. Oyijon, Oyi, sizmisiz qizim? o'zim oyimmisan? Men sizni esladim. Oyijonim o'zim. Tanidim oyijon, bolajonlarim. O'zim oyijonim. Meni kechiringlar. Men sizlarni ko'rishga kelolmadim. Kechiringlar qizlarim. Shuncha payt sizlarni yo'qlamadim. Kechiringlar jon bolalarim. Qanaqasiga bunday bo'ladi? Demak, o'z qizingni kelin qilgani kepsan-da. Tashlab ketganingda seni qizlaringga onalik qilgan ayolni nega urasan? Nima haqqing bor qo'l ko'tarishga? O'chir ovozingni, ilon. Qizlarimni nega qiynading? Ular senga nima yomonlik qilgan edi? Hammasi uchun javob berasan. Sen qizlarimga onalik qilmagansan. Ko'rdim qanaqa onalik qilganingni. Ikkisini ham yig'latib qiynab kelgansan. Qizlarim, men buni bilmagandim. O'lay agar bilmagandim. Agar bilganimda bir kun ham yashatmasdim. Meni kechiringlar qizlarim. Kechiringlar. Jamila qizim. Malika qizim. Bo'ldi, oyijon. Kechiringlar meni. Bo'ldi, oyijon. Kechiringlar. Yig'lamang, oyijon. Kechiringlar, iltimos. Sizni qancha kutdik bilasizmi, oyijon? Boshqa ilojim yo'q edi. Qachondir kelishingizni bilardik, oyijon. Oxiri keldingiz, oyijon. Jamila, qizim. Men Sardorni o'zim tug'magan bo'lsam ham, lekin ajoyib o'g'lim u. Sardorjonga seni kelin qilgani keldim, qizalog'im. Bu ayol sizlarni boshqa qiynolmaydi. Men sizlarni bu jodugardan qutqaraman. Meni kechiringlar, qizlarim. Demak, o'z onamga kelin bo'larkanman-da. Xuddi shunday. Endi birga yashaymiz, ha? Hammamiz birga yashaymiz. O'zim aylanib ketay, o'zim o'rgilib ketay. Jonim bolalar. Oyijon.